Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar. Navbatdagi Moskvadan O'zbekistonga chiqib keta turgan avtobusimiz посадка bo'lyapti. Ko'rib turganlaringizdek, yo'lovchilarimiz kelib joylashishyapti. Bizni reyslarimiz Sankt-Peterburg, Moskva shaharlaridan O'zbekistonga har kuniga shunaqa komfortli lyuks avtobuslar qatnovlari yo'lga qo'yilgan. Qisqachagina ichilarini обзор qilib beramiz. Har bir odam boshiga mana shunaqangi sumkalardan ikkitadan bepul bo'ladi. Dokumentida kamchilik bor aka ukalarimizga ham qo'ldan kelgancha yordam qilib olib ketamiz. Avtobusimiz ichida yo'lda kerak bo'ladigan hamma sharoitlar yaratilgan, сиденья lari keng, pokiza, lyuks salon avtobuslar, azizlar. Yo'lovchilarimiz joylashib o'tirishibdi. Transportimizni ichida har bir сиденья orqasida alohida alohida зарядный поднос. Yaxshi ketyapsizlarmi, aka? Чётко mi? Yaxshi qisilib qolmadingizmi o'tirganingizda? Yaxshimi, aka? Yaxshi yetib olinglar. Сиденья larni oralari keng. Ручной lar qo'yiladigan joylar, monitor, зарядный, hamma narsasi bor. Konditsionerlar ham ishlaydi. Ishonchli nomerlarni ekranlarda qoldirib qo'yamiz. Подписка bo'lib qo'yinglar. Har kuni chiqa turgan reyslarni doimiy qo'yib boramiz, azizlar.